Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlar bilan Kamina Muzaffarbek, buxgalteriya marketing, korxonamiz esa Masnad Prof. Bugungi dasturimizda sizlarga outsourcing buxgalteriya bo'yicha to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Buxgalteriya shunday sohaki, unda qator konfidensial va juda muhim korporativ ma'lumotlar saqlanadi. Har qanday puxta o'ylanmagan harakat, hatto kichik xato va kamchiliklar ham ishga malakasiz yondashuv, hisob-kitoblar noaniqligi va hatto katta jarimalarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun o'z sohasining ustasi bo'lgan buxgalterlarga talab yuqori. Aynan shundaylar budjetga to'lanadigan soliqlarni hisoblashadi. Yirik korxonalar shtatida yuqoridagi talablarga javob beradigan, o'z navbatida yuqori maosh talab qiladigan buxgalterlar yollash imkoni bor. Biroq, yangi tashkil topgan mikro va kichik korxonalar bunday xarajatlarga tayyor emas. Yollanma buxgalterlar hech qanday hujjatsiz og'zaki kelishuv asosida xizmat ko'rsatish tufayli ko'plab muammolar kelib chiqishi mumkin. Korxona bir nechta faoliyat turi bilan shug'ullanadigan bo'lsa, har bir faoliyat uchun alohida malakali buxgalterlar yollash, ularni oylik maosh, ish joyi, dasturiy ta'minot va hokazolar bilan ta'minlash katta xarajatlarni keltirib chiqaradi. Yoki aytaylik, shtatdagi buxgalter ayrim sabablarga ko'ra ishdan ketayotgan bo'lsa, buxgalteriyani kimga ishonib topshirsa bo'ladi? Bunday murakkab holatda qanday yechim bo'lishi mumkin? Javobi oddiy. Outsourcing buxgalteriya. Outsourcing so'zi ingliz tilidan olingan bo'lib, shartnoma asosida tashqi manbalardan, ya'ni outsourcing xizmatini ko'rsatuvchi korxonalar xizmatidan foydalanishni bildiradi. Outsourcing buxgalteriya esa masofadan turib malakali soha mutaxassislari tomonidan olib boriladigan buxgalteriyadir. Outsourcing buxgalteriya yollanma buxgalteriyadan farqli ravishda buxgalteriyani qisman yoki vaqtinchalik topshirish emas, uzoq muddatga shartnoma asosida hamkorlik qilishni ko'zda tutadi. Outsourcing buxgalteriya xizmatini ko'rsatuvchilar outsourcerlar hisoblanadi. Hozirgi vaqtda xorijda shtatdagi xodimlarni ta'minlashdan ko'ra outsourcing xizmatlaridan va ayniqsa outsourcing buxgalteriya xizmatlaridan keng foydalanilmoqda. Masalan, Belarusda 30%, Yevropada 86%, AQShda 92% va eng yuqori ko'rsatkich esa Isroilda bo'lib 96%ni tashkil etadi. Yirik korxonalar outsourcing buxgalteriya xizmatlaridan foydalanishga butunlay o'tishlari u qadar samarali emas. Chunki bunday holatda masofadan turib ish olib borilganligi sababli hisobni olib borishda operativlik pasayishi ehtimoli bor. Bunga yo'l qo'ymaslik uchun buxgalteriyani butunlay emas, balki qisman, masalan, oylik maosh, hisob-kitoblari, hisobotlar topshirish va hokazolarni outsourcerlarga topshirish mumkin. Mikro va kichik korxonalar uchun outsourcing buxgalteriya xizmatlari hisobini yuritishning eng optimal usulidir. Bunday holatda korxona yuqori malakali, mas'uliyatli, faqatgina buxgalteriya sohasida emas, balki kadrlar bo'yicha, yuridik hamda soliq masalalari bo'yicha maslahatlar olish imkoniga ega bo'ladi. Outsourcing buxgalteriya xizmatini ko'rsatuvchi korxona bilan hamkorlik qilish tadbirkorlarga bir qator qulayliklar yaratadi. Masalan, outsourcerlarga topshirilgan vazifalar yuqori sifatli, operativ va kam xarajat talab etadi. Chunki tadbirkorlar outsourcerlar ularning shtatida bo'lmagani sababli ularga oylik maoshdan kelib chiqadigan soliqlar, ofis jihozlari, moddiy texnik ta'minot, arenda, aloqa va internet kabi xarajatlardan foriq bo'lishadi. Bu xarajatlarni optimallashtirish orqali moliyaviy natijalarni 20-30%ga yaxshilash imkonini beradi. Outsourcing buxgalteriya xizmatlaridan foydalanganda maxfiy, konfidensial ma'lumotlarning oshkor bo'lishi oldi olinadi. Xizmatdan foydalanish orqali bir emas, bir necha yuqori malakali hisobchi mutaxassis guruhiga ega bo'lishi mumkin. Buxgalteriya hisobini yuritishdagi xato va kamchiliklardan ortiqcha ovoragarchiliklardan ozod qiladi.
outsourcerlar buxgalteriya va soliq hisobini yuritishdan tashqari boshqa qo'shimcha xizmatlarni, masalan, kadrlar bo'yicha va yuridik xizmatlarni ham taklif etadi. Ta'kidlash joizki, shtatdagi buxgalterlar har doim ham bunday qo'shimcha masalalarni hal etishning o'z zimmalariga olaverishmaydi. Qo'shimcha mutaxassislarni yollash esa korxona xarajatlarini oshiradi. Outsourcing korxonalariga buxgalteriyani istalgan bosqichda topshirish imkoniyati mavjud. Agar korxona buxgalteriyasi xato va kamchiliklar bilan maxsus dasturlardan foydalanilmay yuritilgan bo'lsa, outsourcing buxgalteriya korxonalari bunday talabga javob bermaydigan buxgalteriyani qayta tiklash orqali to'g'ri va aniq holatga olib keladi. Outsourcing buxgalteriya tanlashda adashmang. Buxgalteriya xizmatlaridan foydalanayotganingizda shartnoma tuzayotgan korxonani yaxshilab tekshirib oling. Necha yildan beri faoliyat yuritishi, mutaxassislar yillik tajribasi, diplom, sertifikat va qaysi korxonalar bilan hamkorlikda ishlaganligi muhim ahamiyatga ega. Outsourcing buxgalteriya xizmat ko'rsatuvchi korxonalarda moliyaviy hisob, boshqaruv hisobi, soliq hisobi, audit va buxgalteriya dasturlari va boshqa dasturlarda ham ishlay oladigan mutaxassislar bo'lishi shart. Siz tanimagan yoki tanishingiz tavsiya qilgan yollanma buxgalterlar bilan og'zaki shartnoma asosida ishlash tavsiya qilinmaydi. Kamida 3 yil ish tajribasi bo'lishi kerak. Bugungi dasturlarimiz shulardan iborat. Keyingi sonlarda yana ko'rishguncha sizlarga xayr deb qolaman. Sizlar bilan Kamina Muzaffarbek, buxgalteriya marketing, korxonamiz esa Masnad Prof.